Assalomu alaykum, ayajonim, yaxshimisiz? Voy voy. Mana bu gullarni tadbirdan berib yuborishdi. Opamga ham berishdi, opam kelolmadilar, o'pib qo'yishimni tayinlab qo'ydilar. Voy jonim bolam. Juda chiroyli gul ekan. Opang o'zinikini ham berib yubordimi? Voy, uyiga olib ketavermaydimi? Chiroyliligini qarang. Robiya, o'tiring, zo'r suhbat ketibdi. Ha, o'tir bolam. Gaplashib o'tiramiz, bolajonim. Ayajon, shuncha ishga qanday ulgurasiz? Qayerdan motivatsiya olasiz? Haqiqatdan qaydan shuncha motivatsiya? Hozirgi yangi avlodni tilida motivatsiya degan so'z rosa urf bo'ldida. Trendga chiqib ketdi. Trendga chiqib ketdi. Qayerga qarasam, motivatsiya, motivatsiya, motivatorlar degan terminlar ko'payib ketdi. Endi bu motivatsiya so'zini mani tushunishimcha, biz qadimgilan davrimizda ruhlantirilardida, rag'batlantirilardi. Sportchi bo'ladigan bo'lsa, "San zo'rsan, san g'alabaga erishasan", deb turib ruhlantirish, bu hozirgi tilda motivatsiya berish yoki o'sha odamga sovg'a salomlar berib, haligi bir rag'batlantirish. Mana shu narsa bo'lsa, ya'ni motivatsiya bo'lsa, odam nimalargadir erishganday bo'ladida. Nilufar, bolangiz bilan tanishsiz. O'sha motivatsiya bilan, ya'ni bizni tilda aytganda ruhlantirish, rag'batlantirish bilan bir inson qaysidir yutuqqa erishishi mumkin, lekin o'sha motivatsiyani kuchi 3 oyga yetar, 6 oyga yetar, boring ana bir yilga yetar, lekin u tugaydi, motivatsiyani kuchi tugaydi. A endi yana insonda shunaqa bir narsa borki, u har bir insonni o'zini ichki tartib intizomi, biz qadimgilarni tilida aytganda ichki tartib intizom, a hozirgi sizlarni tilinglarda aytganda, yo'q, motivatsiya emas, bu дисциплина deyiladi. Дисциплина si bor odam har qanaqa yutuqqa erisha oladida, unga hech qanaqa motivatorni ham keragi yo'q, motivatsiyani ham keragi yo'q. Shuning uchun, bolalarim, mani fikrimcha, дисциплина bor joyda motivatsiya nolga teng. Jannatimiz oilamiz, davlatimiz oilamiz, g'ururimiz oilamiz, oilamiz. Jannatimiz.